Hayvon, yana tishingni yuvmasang mana shunaqa oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? He, ana красавчик bo'lding. Aking qayerda haydab yuribdi? Хейтер larga beraman deb. Sarrepdan ketasan-da. Ey, kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi, qiz qiz. Ha, o'g'ilton, yarim kechasi qo'y yog'i yeb yuribsizmi? Ey, otaxon, tushunmaydigan narsangizga aralashmang. Bu yerda rep battle bo'lyapti. Repmi? Qahmandon qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit, hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman, qo'y yog'i. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin o'zimga. Round hida. Yomon qildi otaxon. Papa, to'yordingiz lekin sizni bu yo'l kelajak kutyapti. Uyga borgin, seni katta narsa kutyapti, hayvon, maykay pilos. Cheriyni mashinalari zo'rda, o'g'lim. Yig'ib qo'ygan pulim bor. Bitta mashina olib chiqay, sen mana shu yerda o'tirib tur. Давай, pap. Mashinani qara, asalligini. Assalomu alaykum, nima xizmat? Qizim, jicha yig'ib qo'ygan pulim bor, bitta shunga mashinani moshinalardan ko'rsatib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bu avtomobilimiz Tiggo 2 Pro avtomobili. Kichik ekan, singlim. Vo, bu Cherryni qanaqa modeli? Bunisi Tiggo 7 Pro. Hozirgi ko'rgan ikkala avtomobilingizni ham Boshlang'ich 25% dan to'lab, qolganini 5